Xullas, sovchilikka keldik. E, mangami? Hazil, hazil, hazil. Olinglar, olib o'tiringlar, olib o'tiringlar. Yo'q. Onasi yemasa, mana shu salat bizga qimmatga tushdi. Kolbasa soldik, sir soldik, mayonez soldik. Общий 350 mingga tushdi salat. Yegisi kelyaptimi? Yo'q, yegim kelmayapti. Kelmayaptimi? Unda qo'y. E, to'xtang, onashka. Mana shu mevalarni qanchaga oldik bozorda? 650 ming. 650. Qishda qimmat bo'lar ekanda. Yegisi kelyaptimi? Yo'q, rahmat. Unda qo'ying, xolasi. E, noto'g'ri tushunmang, просто qimmatga tushdi. E, to'xtang. Xolachka, mana shu qo'lingizdagi vilkani biz Xitoydan 1992 ming dollarga oldikmi? Shuni kir qilmaylik, qo'lda yeyvering. Xo'pmi? Xo'pmi? E, свет nima yonib? Voy, adasi Свет nima esimdan chiqib yonib? Свет o'chir. Esimdan chiqib ketdi. Свет ham o'zi pul-ku, bir-birimizni ko'ryapmiz-ku, to'g'rimi? Yo'q, ko'rmayapsizmi, ona? Kimligingizni ko'ryapmiz. Endi bir qizingizni ham ko'rsak, a? Mayli, chaqir, chaqir. Qizim, choy olib kir. Lekin u olib kirgan choy ham pulli-da. Dadam, xud qilaymi, yo'qmi? Nimaga unday deyapsan? Sovchilarni olayotganmi, olmayotganmi, olishmasa nima qilamiz xud qilib? Лишний расход qilib. Undan ko'ra dangal dangal gapirsin. To'g'ri aytyapti, qizim. Tan olinglar, to'g'ri aytyapti. Hozir sizlar biz qilgan ovqatni yeb ketasizlar. Keyin olmasanglarchi, qizim, to'g'rimi? Shuncha pulga biz убытка bo'lamizmi? Bora qol, qizim, assalomu. O'zimga o'xshaydi-da. O'zi tog'ora pog'ora olib kelganmisizlar? Buni qani, qani ko'raylik, nima olib kelibdi, ha? Bir ko'raylikchi. Молодец, молодец. Sifat pechenesidan olib kelibdi. Yangichasi chiqibdi, sut burger. Yeb ko'raylikchi. Muncha mazali. E, gap yo'q, past ketmasdan zo'r pechene olib kelibsizlar. Bo'ldi. Qizimizni beramiz sizlarga, olinglar. Ha, sizlarda bunday sovchi ikki marta kelib maslahatlash degan narsalar yo'qmi? Yo, nima qilamiz maslahatlashib? Nima qilamiz? Sizlar hozir yana kelasizlar biznikiga. Biz yana sizlarga dasturxon qilamiz, расход qilamiz. Nima keragi bor? Menga qarang, shunda hamma narsa pullik bo'lyaptimi? O'tirgan joyimga ham pul to'laymanmi? Bir piyola choy ichdim, unga ham pul to'laymanmi? Yo, choy скидка da-ku. Ey, yana nimalarga pul to'layman, ha? Havo. Uyimizdan kislorod olyapsizlar-ku, havo olyapsizlar, nafas olyapsiz. Yoqyaptimi havo? Yoqyapti, pulini to'laysizda, xola. Ey, toshparaga! Hamma расход ingni hisoblab to'lab chiqib ketaman, xo'p? E, siz kimni toshparagi deyapsiz? Nima, siz bizni shunchalik паскуда deb o'ylayapsizmi? Yegan ichganlarga pulini to'langlar, услуга sini mayli olmaymiz. 20% скидка sizlarga. E, sarqay odam ket, to'rt kampir ketdi. E, to'xta. Men hali ham senga скидка qilib berdim. Ota-onam qishloqdan uyimga kelganda issiq suvga pul olganman. Ota-onangga nimaga olasan pul? Ya, issiq suvda cho'milishganiga olganman. E, odam podam emas ekansan, tushundingmi? Yo'r oldim.